Voy, bunga shunchaki termulib, anaqa silab o'tirish shu o'zi odamga boshqacha mazza beradi-yu. Rost akasi maxluqlardan-ku. Hammani ham mana shunaqa apparatlarni bosib haydab yurishga yetqizsin-a. Hozirdan bitta like bosib qo'ying. O'zbekistondagi eng tuning, eng mashhur BMW M3 competitionlardan 12000 probeg, kraskasi top-toza, 2024-yil 530 ot kuchi. Karbonga rost akasi buku o'ylas. Hamma joyi karbon, patologdan tortib bakoylargacha, kapotlargacha, baferi va ichki tashqi detallargacha. U ham mayli, salonni, sidenani orqa detallarigacha. Parod, balonni tepasiga spoiler, qosh, hamma joyi karbon bo'yatibdi. Va xiloblar sistemasiga ahamiyat bering. Kamida $30,000 xarajat qilingan shu mashinaga. Orqa ham, oldi ham oporniy diskasi perforatsionniy. Keyin undan tashqari rullargacha polniy karbon, o'rta konsol, torpedka, voy dod. I patolog alkantara, i plasmas detallar, umuman yo'q, hamma joyi alkantara bo'ladi. Xullas, hamma detalli yo'q, alkantara, yo'q koja bo'yatibdi. Hozir motor ozgina qizilsa, ungacha o'zingizni qizdirish uchun do'konlardan Rani degan anaqa bilasiz, napitka bor, premium. Butun dunyo tan olgan eng tabiiy, eng premium napitka hisoblanadi. Ichganingizda ichida qumur-qumurlari ham bor. Iftorligiga tezroq qo'yib qo'ying, og'iz ochishga mashinani ichib o'tirar ekanmiz deb. Voy, sal qoldi borku. Ichvorishimga. Va olib qo'y, hali o'zim ichaman. Ichib qo'yma. Ro'za sana. Hozir sal qizilsa ovozini eshitasiz jigar. Narxi вообще mazza aytgancha. Endi mazza emasmi, bilmayman-ku. Mehr berilgan. Bu mashina uchun o'sha shikolat deb o'ylayman. Xullas, puli borga вообще arzon, puli yo'g'iga nesh pul qo'ysa ham baribir qimmat. Hammani ham puli borlardan qilsin jigar. Voy. Ay, bo'ldi. Men oxirigacha bosa olmadim. Hozir butun mahalla uyg'onib ketadi. Srochniga zilida bo'lsa 170,000 qo'yilgan shu apparat. Ana endi srochniga 154,900 ga bosib olsangiz bo'ladi. 12000 probeg, kraskasi top-toza, mehr, jamiki mehr dillari berib tashalgan.